Barchangiz yalangal ya. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men keldik. Aziz obunachilar, yana yangi haftada boshlanib, xudo xolasa Toshkent shahriga yetib keldik. Sizlarga oldingi safargi video rolik tayyorlagan edik Qur'on kitoblari magazinidan. Xudo xolasa sizlarga yanada yangi video rolik qilib ko'rsatib o'tamiz. Bu yerga yangidan yangi mahsulotlar, yangidan yangi buyumlar keltirilgan, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi buyumlar keltirilgan. Shularni sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Kim agar ota-onasiga, yaqinlariga sovg'a qilmoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Dastavkasi butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Jamshid ukamiz 25 soat, 24 soat, 24 soat emas, 25 soat aloqaga bo'ladi sizlarga. Libboy zakazni xonadonlaringizgacha yetkazib beradi. O'zbekistonning barcha turdagi, barcha viloyati, barcha rayonlarigacha. Ana endi sizlarga bir chiroyli qilib magazin ichini, yangi kelgan mahsulotlarni, yangi kelgan buyumlarni ko'rsatib o'tamiz. Shu videomizga xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Men bera olmagan savollar bo'lishi mumkin. Agar kimga ham savollar bo'lsa, agar ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Xo'sh, Jamshidjon, yangiliklar bo'ldimi? Yangiliklar o'zi xudo xohlasa akamni Xitoyga ketganlar. Ular bir oydan keyin zakaz berib keladilar. Endi biz sezonga tayyorlanamiz. 14-yanvar bu bayramlar boshlanib ketadi. 8-mart o'sha bayramlarga yangiliklar bo'lib qoladi. Hozircha naborlarning boshqa xil turlari, joynamozlar yana o'zgartirilishlar bo'lgani. Jannat tomoni ham, davlat tomoni ham, Robbim sizni jannat bilan silasin degan naborlar har doimgidek. Ularni keti uzilmaydi, keladi. Xudo xolasa. И undan tashqari kanal nomidan kelgan obunachilarga skidkasi bor. Bor, bor aka. Albatta bor, bor. Xudo xolasa bemalol chiroyli tayyorlaymiz. Ko'rasizlar, ko'rasiz degan umiddaman. Boshladik bo'lmasa. Aytmoqchi, musofirlikda yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin, ota-ona oila barakasi, sog'salomat bo'lsin. Hammalar bizga nasib ro'zalar deb qolamiz. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol ikkilanmasdan zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn tarzda. Ukamizni o'zining plastik kartochkalari bor. Bemalol bog'lansangizlar, bafurja ma'lumot beriladi, karta nomerlar tashlab beriladi. Ota-onangizni, yaqinlaringizni tug'ilgan kunlariga, to'y tantanalariga sovg'a qilmoqchi bo'lsangizlar, bemalol sovg'a qilishlaringiz mumkin. O'zlaringiz musofirga bo'lsangizlar ham, ukamiz sizlar nomlaringizdan nima zakaz bersangiz, shu qo'shimchasiga misol yana gul bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin, sizni nomingizdan yetkazib beradilar. Mana bu yerdan boshlaymiz, mana bu yoq tomonga. Joy namozlar, Qur'on kitoblarining karobkalari, sumkaga o'xshagan oldingi videomizni ham ko'rsatgan edik. Bor edi, bu boshqacharoq faqat. U ko'za edi, bu lattaligi kelgan. Ha, bu materialligi. Buni xohlagan razmer, xohlagan turdagisidan bor. Xohlasangiz material, xohlasangiz koja. Undan tashqari mana Qur'on kitoblarimizga karobkalar. Mana bu yon tomonga ham karobkalar bor. Joy namozlarining har xillaridan bor. Ayollarga, erkaklarimizga, yosh yigitlarimizga va yosh singillarimizga ham xohlagan turlardan bor. Mana bu yon tomonga ham undan tashqari mana aksessuarlarimiz bor. Aksessuarlarimiz bor. Mana bu yon tomonda shu karobkalar ichida o'tirgan Qur'on kitoblari, shu elektron tasbih, mushka ambar, zamzam suvlaridan hammasi tayyor. Mana, mana shuna holatga mana. Mana jannatim onam. Misol karobkani har razmeriga qarab, katta kichikligiga qarab, misol kimgadir ikkita kitob kerak, kimgadir bitta kitob. Mana. Ana endi o'zingiz aytib o'ting, nimalar qo'yilgan? Xo'p, mushkambari, zamzam suvi, 300 talik toshli tasbihi, elektron tasbihi, moshina uchun Qur'on kitobchasi va 99 talik xushbo'y tasbihi bo'ladi. Qur'on Karim to'liq arab tilidagi kitobi. Bu ham Qur'on Karim kitobi bo'ladi. Mana bu Qur'on Karim 300 bora to'liq tarjima bo'lgan kitobi. Ham o'zbekcha, ham arabcha tarjima qilingani. Mana bu tarafda zafaron suvi, 300 talik toshli tasbihi va misvoq bo'ladi. Mana shuni holatda bo'ladi. Xo'sh. Koja, ichi buni oynaligi, bu o'sha lattalik, materiallik, ichi ham material bo'ladi. Xo'sh, shularni narxi примерно nechi pul? Taxminan endi.
Mana shu narsa 2 kishilik kattasi. Bu bundan ham katta. Bundan ham katta ekan buni razmeri. Xo'sh, qarang. Koja ichi oynaligi, sifati zo'r qilib tayyorlab beriladigani full komplekt o'sha deydi-ku, siz aytasiz. Eng oxirgi. Ha, o'sha eng oxirgisi 750 ming so'm buni. Mana shu turishi. Ha, mana shu turishi, ha. O'z misol buni hisoblab ko'rsangiz ham, narxiga arzigan narsa. Bir marta stolga o'tirib bir choy ichsangiz, do'stlaringiz bilan, yaqin og'aylaringiz bilan o'tirib choy ichsangiz ham 500 ming 600 ming ketadi-da. Mana misol, mana bular ham 499 ming so'm, buni ham pastiga joy namozi, tepasiga xuddi shunaqa narsa bo'ladi-yu, faqat bitta yarmi bo'ladi buni. Zamzam suvi, mushkambari, 300 tali toshli tasbehi, 99 tali xushbo'y tasbehi. Shuni yarpsiz-da xullas. Ha, 499 ming shunaqa, shunaqa. Lekin menga ana bu yo'qdi-da. Ko'rdingmi? Mana bu yo'qdi, keyin mana bu yo'qdi mana. Mana bu ham yo'qdi. Bo'z abrazizga kelgan bu yangicha varianti. Buni xo'sh, kitob solinadigani, hozir boshqa xil ham bor edi. Yog'ochlik ekanmi nima? Ha, mana. Mana bu bunaqasi kelgan hozir bu abrazizga. Mana. Bu yangicha xili. Jannatim onam deb mana uyib yozilgan. Buni ochib yopiladi. Ha. Buni ich to'ldirilmagan o'lib nabodan. Yo'q, yo'q. Ha, buni to'ldirilmagan mana shuna holatga bo'ladi. Aziz o'g'lonlar, undan tashqari mana joy namozlarimiz bor. Uyush. Oldingi videomizga akalarimiz o'zimga aytishdi. Videoyizga kamchiliklar bo'lgan deyshdi. Endi beayb parvardigor. Men nima desam, men bera olmagan savollar bo'lishi mumkin. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, o'sha ukamizga o'zlaringiz ko'ngillaringizdagi bo'lgan savollarni bemalol berishlaringiz mumkin. Men prosta sizlarga bir ko'rsatib, yoritib o'taman. Shunaqangi, mana shunaqangi narsalar bor deb. Kimga ma'qul bo'lsa, qaysi narsa? Undan tashqari o'zlaringiz bemalol savollarni berib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana joy namozlari pachkasi bilan turibdi. Baxmalligi ham bor, kojaligi ham bor. Ayollar, erkaklarniki, yosh yigitlarniki, parfumeriyalar keldi. O'sh. Parfumeriyalar kelgan. Bularga spirt qo'shilmagan-a? Yo'q, yo'q. Spirt qo'shilmagan parfumeriyalar. Mushkambarligi, sutligi, dezodorant, dezodorantlar. Duxu. Asvistillar. Bu yonda balanda kartinalar mana. Kim uylariga osib qo'yadigan. Bu ham podarishni bo'ladi. Bundan ham sovg'a qilsa bo'ladi tug'ilgan kunlarga, misol. Sovg'a qilsangizlar bo'ladi. Jamshid? Labba. Xo'sh, hozir nech turdan ortiq endi joy namozlar bor? 20 xildan ortiq joy. 20 xildan ortiq bor. Bo'l. Oldingi videomizda ustoz joy namozni aytib o'tgan edik, ko'pchilik shu narsaga qiziqdi. Kommentariyaga ham yozdi. Ustoz joy namozi haqida bir to'liq ma'lumot beringlar deb. Xo'p, boshda turibdi joy namozlarimiz. Mana bilamiz. Aha. Xo'p, 7 yoshdan 70 yoshgacha 5 mahal namozni o'rgatadigan joy namozlarimiz bular. Xo'p, hozir har xillar keldi bularni, boshqa xillari, rangi, uzunligi, razmeri, narxiga shunaqa. Yoshga qarab. Yoshga qarab. Katta insonlar uchun, ayol kishiga, qizlar, yigitlar, ukalarimiz, akalarimiz, singillarimiz uchun, ota-onalarimiz uchun 5 xil tilda o'rgatadi. Imidan so'l mana shu erkak kishiga ham bo'ladi, ayol kishiga ham bo'ladi. 5 xil tilda ham erkak ovozida ham ayol kishi ovozida ham o'rgatadi. Undan tashqari mana qolganlari bu yosh bolalar uchun, o'rta yoshdagilar uchun ham xohlagan turdagidan bor, xohlagan razmerdan. Endi kimdir, misol, hammamiz ham misol bilmaymizda bu narsani. Bemalol olib turib o'rgansa bo'ladi. Shundan misol uchun. Narxlar ham ko'p qimmat emas, ha? Yo'q, narxlar qimmat emas. Qimmat emas. Aziz obunachilar, narx deganga men sizlarga bir narsani aytib o'taman. Bu videomiz 29 sentyabr 2022 yilda yozilyapti. Shu uchun narxlar aytib o'tilmaydi. Narxnavor sababiki bu videomiz turadi YouTube kanalimizga. Siz buni 1 yildan keyin ko'rishingiz mumkin, 6 oydan keyin ko'rishingiz mumkin, yo bo'lmasa 3 yildan keyin ko'rishingiz mumkin. Shu sababli videoga bu narx aytilgan, nima uchun sizlar bu narxdan sotyapsizlar deyishingiz mumkin telefon qilib so'raganingizdan keyin. Shu sababli telefon qilasiz. Agar videoga ko'rgan narsangiz sizga qiziq bo'lsa, shunagina screenshot qilib olasiz u ukamizni Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlarga tashlaysiz, menga mana shu narsadan kerak. Shundan menga misol 1 komplekt, 2 komplekt, 3 komplekt
nima yasab bering, taxlab bering desangizlar, narxlari kelishilgan holda Big Buxoro kanalidan keldim, Big Buxoro kanalidan ko'rib turib, shu narsani zakaz beraman desangizlar, ukamiz sizlarga chiroyli qilib, arzonroq narxda yetkazib beradilar. O'zi bu narsa bo'yicha ko'p pul qo'yilmaydi, chunki bu narsani ustidan ko'p katta pul ishlab bo'lmaydi. Aslan o'yini yo'nalish xolis xizmat. Xalqimiz uchun, yurtimiz uchun. Shu sababli bemalol qaysi payt ko'rsangiz ham telefon qilib so'raysiz, sizni qiziqtirgan, aytib o'tganimizdek qiziqtirgan buyum bo'lsa agar, screenshot qilib turib tashlaysiz Telegramdan. Menga mana shu narsa kerak desangiz, ukamiz sizga misol bo'lsa o'shandan, bo'lmasa undan da yaxshirog'ini taklif qiladilar. Narxlarini kelishib, bemalol zakaz qilib uyingizgacha, ota-onangizga uyingizgacha, misol siz o'zingiz musofirga bo'lsangiz, sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Ana endi bu yoq tomonlardan, aksessuarlardan ko'rsatishga davom etamiz. Mana bu yerda katta kartinalar bor. Mana bu kartinalar. Bu esa siz kelgan payt birinchi marta boshqa xillar turgandi. Bular boshqa. Ha, bular boshqa xillar. O'zim almashdi. Mana egalari ketdi, bular o'zi yangi kirib keldi. Mana bu yerda qopda ham tayyor turibdi. Tasbihlar. Mana tasbih mana upakovka bo'ladigan jarayon mana. Bu yoq tomonga ham aksessuarlarimiz bor. Keyish mana karobkada aksessuarlar bor. Bu yoq tomonga soatlar, budilniklar, mana bunaqangi mana. Mana bunaqangi aksessuarlar mana. Bu ham buni ham podarkaga olsa bo'ladi. Podarka qilsa bo'ladi. Bundan kunlarga, yaxshi kunlarga, xudo xolasa. Flafonlar bu mana. Tungi yoritgich chiroqlari. Bu aksessuarlar hamma xildan bor. Kim qanaqa aksessuar xohlasa agar, mana shu yerdan o'zidan olishlari. Bu ham yangilik, mana bular oldin keladi, hozir ham kelibdi. Bir kema ketgandi. Bu soat. Family degani, oilam degani. Misol mana bunga, bularning ichiga hammasini mana bu turganlarning ichiga rasm qo'yib chiqiladi. O'zini ana unisi shishasi bor-a, rasm kesilib. Rasm kesib qo'yish. Hamma xili bor. Bunaqasi bor. Mana bu ham xuddi shundan, bu ham shundan, mana bu ham shundan. Ha, bu ham shundan. Mana shular hammasi shundan aka. Shunaqa, shunaqa. Ular yangilik. Rasm qo'yadigan bakanlar mana. Bakallar yana bitta yangilik kelgan bizaga. Mana mana bunaqa bakallar, mana ko'rinibdi. Bunaqa bakal qarang. Bunaqa bakal bor. Xo'p, buni o'zimizga mana bunaqa, ana unisi ham bor. Mana rang, rang beradigani, rasm. Xo'p, kartinga tushiradigani, apparat ham kelgan, aylo. Ha, rasm tushiradigan, rasmingizni tushirsalar telefon. Bu apparat aylo. Shu apparatni ham bir olamiz. Bakalga, mayli. Bakalga tushirib beriladi. Shunaqa. Yani o biz kimdirlar biznes qilaman, qidiraman deb yurganlarga zo'r. Mana shunda shu ishni olib, qisqa bo'ladi. Qisqa bo'ladi. I undan tashqari mana bosh kiyimlar. Debdilar, bular. Debdilar bosh kiyimlar. 99 xillik xushbo'y tasbihlar. Bular kimdir yaqin insonlarga bu ham podarka, tasbih ham tushkasi bo'ladi. Mana shunaqangi. Mana mana bu apparatlar o'sha bakalga surat tushiruvchi ha bu. Bakal, bakalga surat tushiradi. Bakallarga surat tushiradi. Bu ikkitami shular? Yo, yana bor, bular prosta bu yoqqa turibdi. Ha. Mana bu bakal o'rtasiga bo'ladi, yopilib ochiladi. Ha, mana bildim o'zicha. Ha, shuna. Bu regrovka qilinmagan sek. Xullas, qaram. Xohlagan turdagi aksessuarlardan bor. Bor, kitoblar deysizmi, joynavoz. Kartinalar deysizmi? Mana bu tomonda ham. Bu tomon polni kartina, sumka, ayollar sumkasi, yigitlar, erkaklarning sumkasi. Kashilo. Kashilo bilan, ha. Mana kartinalar karobkasidan turibdi, mana pachkasi bilan. Buzilmagan pachkasi bilan turibdi. Bu tomonlarni ham ko'rsatib o'tay. Kartinalar. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilasizlar. Xudo xolasa videomiz sizlarga manzur bo'ladi. İzlegen narsalarınızı topasla degen umid tamam. Bana bolalar için bu ya flafon ha bu. Ha, sitilinikler. Bu yurt kişi çıroklara. Şuna kadar. Bana yana bitti arzon tarafı deki onu bize karayım. Sol bize de 10.000'den 100.000 geçe cashlog bu. 10.000'lik cashlog ile bozorga joya kese 100.000 sömü geçe tolarlar. Lekin bize 10.000'den 100.000 geçe bu. En kımmatı 100.000. Bu muş koyun bu?
Ha, bu müzikal. Bu müzikal. Keyin her bittasini bularning ichida joynamoz bo'ladi. Mana bittasini ochib ko'rsin. Mana misol mana shu bo'lsa joynamoz, keyin ana unisida. Xullas, ana nima deydi? Kashlov. Ha, shuna, ana mana bu, mana bu joynamoz. Ha, bu yoq kashlov mana. Ha, bu yoq kashlov. Yoq kashlov. Bu yoq joynamoz var. Ne böyle mi şu? Tepeden o ses çıkardı. He, bana. Bana. Bu ya ki karop keçesi. Bu, bana bu. Bana şuna kal. Bar sumka ve içeri gidelim. Tay yol. Joynamos. Bula sarım. Camşı yok. Şunu işte koyalımız. Videodan giyemeziz. E böyle ben size koyayım, özü tayyorla koyayım. Böyle koyarız, içine giriştirip. Böyle böyle. Bana ben şeyimi şuna yine koyarız. Bana buraya bana sumkala bana. Sumka tasbih buladı, joynamoz buladı içine. Cumalaya çıkan partike zor bu. Bunu içine joynamoz ya. Ha ha ha. Bana, bana şuna kanki. Yenge bir daha azizle. Bu ya muzika ya bu ya. Bu ya muzika, bana kattalar ya bunu. Bunlar hem size joynamoz buladı. Kimdir katta, kimdir kichkina xohlaydi. Xohlagan turdagisidan bor. Xohlagan turdagi tasbifa deysizmi, aksessuarlar deysizmi, Qur'on kitoblar deysizmi. Joynamozlar hamma turdagisidan bor. Bemalol ekrandagi telefon nomerlarga murojaat qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Aytib o'tganimizdek, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Yetkazib beriladi xonadoningizgacha. Bek Buxoro kanalidan desangizlar, chiroyli qilib obligatsiyalar bor. Skidkalari bor. Tem bo'li bizning kuzatuvchi yurtdoshlarimiz aksariyati musofir yurtdan uydagilariga, yaqinlariga, ota-onalariga agar sovg'a qilmoqchi bo'lsalar, sizning nomingizdan podarka bo'lib ota-ona yaqinlaringizga boradi uyingizgacha. Kamchiliklar bo'lmayana to'ldiradigan. Bitta kitoblarni ham ko'rsataylik. Kitob chunki o'tgan safar boshqacha edi, hozir boshqachalar degan. Kitoblarni o'sha klient ana ularingiz, obunachilaringiz telefon qilsa bir o'zim tushuncha beraman hozir. Mana shularni bir ko'rsatib mana. Bular Alloh yozuv yozilgan bo'ladi, ichiga kitob bo'ladi, hozir yo'q menimcha. Ha. Butunda bo'ldirlardi. Yo, bitta kitob solib qo'yiladi. Ha. Qur'on kitob solib qo'yishsa. Ha, kitob. Ha, ruchkali Qur'on kitob bilan ko'pchilik so'raydi, mana Al-Quddaniki. Al-Quddaniki bor, o'zimizniki bor, o'zimizniki bor. Har xil. Xullas, qalon. Izlagan narsalarni topadilar. Xohlagan narsa bor mana shu yerga. Bemalol. Sizlardan talab qilinadigani kim agar jelaniyasi bo'lsa, xarid qilmoqchi bo'lsa, sovg'a qilmoqchi bo'lsa, bemalol shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, bog'lanasizlar. Xudo xolasa, bu videomiz sizlarga kerakli bo'lgan videorolik bo'ldi deb o'ylayman. Kimgadir foydamiz tegsa, bundan bizni boshimiz osmonga yetadi. Xudo xolasa, sizlarga yoqadi degan videorolik bo'ldi deb o'ylayman. Bizni shu paytgacha ko'rib turgan obunachilarimizga, barchalarga kattakon rahmat. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosish hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar aziz obunachilar. Nima deymiz? Ko'rganda ko'rishuvga deb qolamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.